ketdi. Assalomu alaykum aziz yurttaşlar. Saudiya Arabistonining Madina shahridagi Masjid Nabaviyadamiz. Ma'lumki, ushbu masjid qayta ta'mirlangandan keyin shu 11 milliard dollar atrofida qayta ta'mirlashga mablag' sarflangan ekan. 7.5 milliard atrofida Saudiya riyoli mana shu jihozlashlarga ishlatilgan. Masjid bir vaqtda o'zida 642 ming nafar namozxonni qabul qila oladi. Umumiy maydoni 148,5 ming kvadrat metr. Masjid-i Nabaviyaning 10 ustuni bor ekan. Bu 104 metrdan iborat 10 minora. 16 ta kirish eshiklari bor, 16 ta kirish yo'laklari bor, 65 ta eshikdan iborat. Shuningdek 27 ta yig'ma ustunlar ham mavjud ekan. Turib turganingizdek, masjidda juda chiroyli bezatilgan. Masjidning hovlisi bundan ham katta joylarda egallab turibdi. Muhammad payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni qabrlari ham shu yonma yon joylashgan ro'zalarga kirib kechaganda biz yaxshi niyatlar qildik. Allohim qarshilarimizga ziyoratdan qilish nasib etsin. Hazratlar juda yaxshi. Mana Saudiya Arabistonida ob-havo unchalik issiq emas. 45 darajasi 50 gradus atrofida bo'lishi mumkin. Unchalik issiq emas. Shamol esib turibdi. Kayfiyatlar yaxshi, taassurotlar zo'r. Ziyoratlarimiz juda chiroyli bo'lyapti. Endi islom dinining 5-chi rukni o'zi muborak sanaladi. Har bir mo'min musulmonning o'zi azaliy orzusi mana shunday haj safarlariga borish, mana shunday muborak haj safarlarini ziyorat qilish bizga nasib etdi. Allohga ming qatr shukrlar bo'lsin. Biz mana shunday chiroyli tadbirlarni tashkil qilyapmiz, ziyoratlarimizni tashkil qilgan respublikamizdagi bevosita mutasaddilarga o'z minnatdorchiligimni bildiramiz. Hamma qardosh urug'larga, yaqinlarimizga, yurtdoshlarimizga, kasbdoshlarimizga, bizni tanigan, tanimagan barchalarga mana shunday ziyoratlarga kelishni nasib qilib aylasin, deb yashayotamiz. Okay.